Assalomu alaykum. Bugun Datoqim markazimizga Urduning ekonomika fakulteti talabalari kelishgan. Keling, ularning ustozidan fikrlarini bilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana bugun biz Urganch davlat universitetida iqtisodiyot va turizm fakulteti birinchi guruh talabalari Datoqim markaziga ekskursiya uyushtirdik. Bundan maqsad talabalarda IT texnologiyasi bo'yicha tushunchalarga ega bo'lish va ular bilan tanishish. Mana bugun ko'rdik, juda yaxshi, dizaynlari zo'r. Talabalarimiz hammasi o'zidan ishonch hosil qilib shu yerda o'qish taklifini bildirishdi. Hozir ko'pchiligi rasmlarga tushmoqda. Keling, xo'p, o'tirgan o'quvchilarning fikrlarini bilib olamiz. Assalomu alaykum, Ruzimiyat va Shahrizara. Qaysi fakultetda o'qiysiz? Ekonomika. Ekonomika fakulteti, birinchi kurssiz. Tabriklaymiz, o'qishga kirganingiz bilan eng avvalo. Data o'quv markazi haqida nima deya olasiz? Dum yaqdi. Endi kurslarga kelib boshlayman. Dum qiziqdim. Rahmat kattakon. Dataga kelib qanday hissiyotlarga ega bo'ldingiz? Yoqdimi sizga data? Yoqdi. Yorqinligi, rang-barangligi, yangi texnologiyalar bilan jihozlanganligi yoqdi. Qanaqa sizga data o'quv markazi yoqdimi? Zo'r, tasavvurlar zo'r. Tasavvurlar zo'r. Kutganingizdek bo'ldimi yoki kutganingizdan uncha ortiqroq? Ortiqroq. Rahmat. Kelib o'qish niyatingiz bormi shunaqa? Xudo xolasa, ha.